Do'stlar, sizlarga egalaridan Onix avtomobilini ko'rsataman. Videoni oldin aytib o'taman, birdan laykni bosib, videoni Onix izlaganlarga tashlab qo'yamiz. Assalomu alaykum hammaga. Hurmatli Soat Avto kanali obunachilari. 2023-yil, holati zo'r, 4000 km yurgan paket avtomobil, do'stlar. Onix 2023-yil. Onix'ni eng birinchi chiqqan variantlaridan, yana salondan ancha pula shu vaqtda uchurta yozilib, 6-7 oy kutib olingan avtomobil bu, do'stlar. 4000 km yurgan, holati вообще zo'r. Paket turibdi avtomobil. O'zining salonlari bilan, salondan chiqqan paketlari bilan turibdi. Прямо egidan bu, do'stlar, holati вообще zo'r ekan. Yurmagan avtomobil shu. Egalari faqat sotib olgandan shu yerda 3-4 marta u yoqqa bu yoqqa haydagan, shu bilan garajini gezib qo'yibdi ekan. Hozir ham ko'chaga chiqarmay, garajni ichida reklama qilib turibmiz, do'stlar. Holati zo'r. 2023-yil, 140 million so'm narx aytilib turibdi, ustida kelishib beriladi. Barter bank varianti bor. Bemalol kelishib olaverasizlar. Bu eng boshlabki chiqqanlaridan, adashmasam 168 million so'mmi, shuning vaqti uchurta yozilib qo'yib olingan bu. Bilsangizlar, kommentariyada yozib berasizlar. Mana. Holati zo'r. Birdan laykni bosib, videoni 10x izlaganlarga tashlab qo'yamiz, do'stlar. Mana. Срочно sotiladi. Hammaga shuning chiroyli chiroyli avtomobillar sotib olib haydash nasib qilsin, do'stlar. Layk bos, esdan chiqmasin.